Adabiyot ustunlari hisoblangan mashhur yozuvchi va shoirlar orasida ijod nafasini his etish. Poytaxtimizda tashkil etilgan Adiblar xiyoboni insonga ana shunday tasavvur tuyg'ular baxsh etadi. 8 gektardan ziyod maydonda Alisher Navoiy, Bobur, Ogahiy, Berdaq, Muqimiy, Furqat, Behbudiy, Avloniy, Chulpon, Qodiriy, To'lebergen Qaybergenov, Ibrohim Yusupov, Aleksandr Feinberg singari atoqli namoyandalarning siymolari yaratildi. Adabiyot xalqning yuragi, elning ma'naviyatidir. Shu ma'noda adiblar xiyoboni adabiyot, ma'rifat va madaniyat maskaniga aylanadi. Hali butun ro'yi jahon sher bo'lajak, faqat bekor bilib orom quchog'ini bu dunyoni sirga ko'mib yashash kerak, qalbga sanchib sheriyatning pichog'ini. Adiblar xiyoboniga kelgan kishi O'zbekiston xalq shoiri Usmon Azim yozganiday butun olamning sherga, adabiyotga aylanganiga guvoh bo'ladi. Bu yerda adabiyot qadrlandi, so'zga hurmat ko'rsatildi, ulug' yozuvchi shoirlar xotirasi ulug'landi, o'zbek adabiyotining ustunlari qad ko'tardi. O'zbekistonlik shoirlar bir davra bo'lishdi. Eng yuqorida esa so'z mulkining sultoni Alisher Navoiy ularga boqib turibdi, go'yo adabiyotdan saboq berayotganday. Bir bog' bo'ldi-da, bir bog' bo'ldi. Shunda katta bir shahar, tig'iz shahar, serqatnov gavjum shahari o'rtasida mana bunday bahavo odamga ilhom beradigan, fikrlarini tinglashtiradigan, bir havas qiladigan mana gullari atrofida bu noyob daraxtlar va bu yerda endi ulug' ustozlarning adabiyotimizni tamal toshlarini qo'ygan, butun umrini adabiyotga, xalqiga sarf qilgan, lekin hammasini o'ziga yarasha hayot yo'li bor. Hammasini ham yo'llari tiniq, tekis bo'lmagan. Shular xayolingdan o'tadi. Bir joyda bular jam bo'lib endi xuddi o'zlarini hayotlari haqida o'zlari xayol surayotgandek-da. Xalq uchun, millat uchun, rayiyat uchun qilgan savob ishlari ko'z oldingizdan kelgandan keyin ham sizda ham bir qandaydir endi bularga tenglashib bo'lmaydi, lekin hayotni qanday yashash kerakligi to'g'risida fikrlar kela boshlaydi. Muhabbat mulkimizday bo'lib qolgan xiyobonga keldik tomosha qilishga. Eng avvalo balandlikda turib Hazrat Navoiy o'sha yozuvchilarimizga, shoirlarimizga qarab turib murojaat qilib turgandek xuddi. Birinchi navbatda ziyoratgoh, muqaddas ziyoratgoh. Chunki shuncha ulug'larimizning jam bo'lgan maskani bu. Ikkinchi navbatda bizga bu darsxona. Menda avvalo bor yo'g'i 2,5 yil narisida bu yerda bunday binolar, bunday haykallar, bunday bir ajoyib chamanbog' bo'lmagan edi. Agar kimgadir biz mana shunday bo'lgan edi, mana shularning hammasi 2 yil, 2,5 yil ichida paydo bo'ldi desak, ishonmasa kerak. Haqiqatda ham bog'imiz bir nima deymiz, bebaho bir xazina bo'ldi-da. Bu shunaqa bir boylik bo'ldi-da bu. Hech bahosi yo'q shu darajada. Chunki bu yer hozir uzoq ma'noda gapiradigan bo'lsak, bir ajoyib adabiyotning bog'i, ham madaniyatning bog'i sifatida buni qadri tobora ortib boradi. Bu yerga kelgan kishining vujudi sokinlashadi, ruhi tiniqlashadi, ulug'lar bilan ruhan yuzlashadi, bir qadar yuksaladi. Adiblar xiyoboniga kelgan odam nafaqat yozuvchi shoirlarning haykallarini tomosha qilish mumkin, balki bu yerda miriqib kitob ham o'qishi mumkin. Bu yerda Bobur, Ogohiy, Muqimiy, Furqat singari mumtoz shoirlarimizga, shuningdek xalqni ma'rifatli bo'lishga chorlagan, xalqni uyg'onishga chorlagan, oqibatda qatag'onga uchragan, ta'ziqlarga, tahqirlarga uchragan Abdulla Qodiriy, Cho'lpon, Mahmudxo'ja Behbudiy, Abdulla Avloniy singari jadidlarimizga ham haykallar o'rnatildi. Xalq o'z qahramonlarini tanishi kerak. Keyingi yillarda ma'rifatparvarlar ijodini o'rganishga, ularning hayot haqida yozilayotgan badiiy asarlar, yaratilayotgan badiiy va hujjatli filmlar tufayli bugun xalqimiz uzilib qolgan o'tmishi bilan yuzlashmoqda, tarix bilan aloqani tiklayapti. Bu esa O'zbekistonning, o'zbek millatining yanada yuksalishiga, dunyo tamaddunida qaytadan o'rin egallashida katta rol o'ynaydi.
adiblarimizga qo'yilgan yodgorliklarni ko'rib, bu haqiqatan san'at namunasi bo'lgan ekanligiga ishonchim komil bo'ldi. Qo'lida kitob ushlab turgan Abdulloh Qodiriy. Abdulloh Qodiriyning nomini tilga olgan paytda biz albatta uning kitoblarini, asarlarini ma'naviy, ma'rifiy dunyosi bilan oshno bo'lamiz. Va eng qiziq joyi mana ikkinchi bir jadid Abdulloh Avloniy. U o'ychan o'tiribdi, u fikrga tolib o'tiribdi. Mana shu adiblar xiyobonidagi har bitta adibning yodgorligiga qarab bizi agar talabalarimiz kelsa, yoshlarimiz kelsa, ularni ko'radi, ular haqida fikrlaydi, ularning tasavvurida, ularning xayolida assotsiativ tarzda ularning ibratli hayot yo'li, ularning ibratli asarlari tayyor bo'ladi. Adiblar xiyobonida qardosh Qoraqalpoq shoiri Berdaq, O'zbekiston va Qoraqalpog'iston xalq shoiri Ibrohim Yusupov, O'zbekiston va Qoraqalpog'iston xalq yozuvchisi To'libbergan Qayibbergenov hamda O'zbekiston xalq shoiri Aleksandr Faynbergga ham haykallar o'rnatilgani o'zbek xalqi adabiyotda ham nihoyatda bag'ri keng ekanini yana bir bor isbotladi. Endi yozuvchi shoirlarning ham maqsadlari yuksaladi. Eng asosiy ish o'zbek adabiyotini dunyoga olib chiqadigan asarlar yaratish. Bundan ko'zlangan oqil muddaoni esa ma'rifatparvar Abdulhamid Sulaymon o'g'li Cho'lpon bir asr naridan turib aytib ketgan edi. Adabiyot yashasa, millat yashaydi.